22 mart kuni Moskvaning Krokus City Hall majmuasida sodir bo'lgan teraktda ayblanganlarning barchasi hibsga olindi. 25 mart kuni ayblanuvchilarni Moskvaning Basmanniy sudi uyushgan guruh tarkibida qurolli terakt uyushtirganlikda ayblab, 22 mayga qadar hibsga oldi. Xo'sh, gumonlanuvchilar haqida nimalar ma'lum? Dalerjon Mirzayev, 32 yoshda, oilali, 4 nafar farzandi bor. Margarita Simonyan Mirzayevni terrorchilarning rahbari deb atadi. Saidakram Rajabalizoda, 30 yoshda, uylangan farzandi bor. U Rossiyada qayerda ro'yxatdan o'tganini eslay olmasligini bildirgan. Qo'lga olish chog'ida bir quloqidan ayrilgan. Shamsiddin Faridoni, 25 yoshda, kichik yoshli farzandi bor. Krasnogorskda ro'yxatdan o'tgan, Podolskdagi zavodda rasman ishlagan. Avvalroq uning jinsiy a'zolariga tok yuborilib, qiynoqqa solingani ma'lum bo'ldi. Muhammad Sobir Fayzov, 19 yoshda, uylanmagan. Yanvarga qadar u Ivanovadagi sartaroshxonada ishlagan. Qo'lga olish chog'ida Fayzov kaltaklangan, bir ko'zi kosasidan chiqib ketgan va operatsiya qilingan. U sudga nogironlar aravachasida shifokorlar hamrohligida kateter va sidik xaltachasi o'rnatilgan holda olib kelingan. Taxminlarga ko'ra, keyinchalik IShID manbalari tomonidan e'lon qilingan terakt videosini aynan Fayzov suratga olgan. Ayblanuvchilarning barchasi Tojikiston Respublikasi fuqarolari. Moskvaning Basmanniy sudi ularni uyushgan guruh tarkibida qurolli terakt sodir etganlikda ayblab, 22 maygacha hibsga oldi. Ularni umrbod qamoq jazosi kutmoqda. Shuningdek, 25 mart kuni Krokus City Hall'dagi teraktda ayblangan yana 3 nafar shaxs, ya'ni ota va uning 2 o'g'li qamoqqa olindi. Bular Akuka Islomov Aminjon Isroilovich, Islomov Dilovar Isroilovich va ularning otasi Islomov Isroil Ibragimovichlardir. Akuka Dilovar va Aminjon Islomovlar hamda ularning otasi Isroil 2 oyga, ya'ni 22 mayga qadar hibsga olindi. Sud ma'lumotlariga ko'ra, har uchala sudlanuvchi ham uyushgan guruh tarkibida Rossiya jinoyat kodeksining 205-moddasi 3-qismi B bandi bilan odam o'limiga olib kelgan terrorchilik xurujini sodir etganlikda ayblanmoqda. Dilovar va Aminjon Islomovlarga nisbatan ayblov e'lon qilingan, ularning otasi hamon gumonlanuvchi sifatida qolmoqda. 23 yoshli Dilovar Islomov terrorchilar Krokusni tark etgan Renault avtomobilining egasi hisoblanadi. Teraktdan bir necha soat o'tgach u Novaya Gazeta Yevropa nashriga bergan intervyusida taxminan bir hafta oldin uni xotinining ukasiga sotganini aytgan. Avtomobilni fevral oyida sotgan, ammo sug'urtasi uning nomida qolgan. Dilovar va uning 33 yoshli akasi Aminjon ularning so'zlariga ko'ra tergov qo'mitasiga o'zlari kelgan. Tergov Dilovar va Aminjon Islomovlar uyushgan jinoiy guruh a'zosi bo'lib, ularni terrorchilardan biri sifatida gumonlanayotgan Shamsiddin Faridoni guruhga jalb etgan deyiladi xabarlarda. Aminjon 2024 yil yanvarida, Dilovar esa 2024 yilning 11 martidan guruhga qo'shilgani ma'lum qilindi.